Bolle, bo'lmasam mashg'ulotlarni boshlaymiz. Ammo mashg'ulotlarni boshlashdan oldin ozgina qizib olishimiz kerak. Maqvossizlar? Ha, o'zlaringizni qizib olamiz deb. Qo'y, qo'y, qo'y. Kalla bormi? Kalla bormi? Kalla bormi? Qo'ymaysanmi opaga? Zira. Kim deb o'ylayapsan? Ey, kim deb o'ylayapsan? Alkashmi senga? Zaksga bermaysanmi? Opa, zaksga qurt bor, buradim 2 marta shimilgan. Qo'ying. Qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi. Qizimaymiz. Shunchaki mashg'ulotlardan boshlaymiz. Yaxshi, boshlaylik. Hamma orqamdan qaytarsin. Hamma yonimdan qaytarsin. Namuncha yuziga termilding. Nima Instagramda rasmlarini ko'rmaganmisan? Ko'rganman. Yuziga qaramagan ekanmanda. Bo'lmasam, qo'llarimizni ko'tarib, o'ng tarafga 3 martadan. Aha, xo'p. Qaytarmasin. Ha, qaytaryapti. Xo'mzi. Bo'ldi, odam lanslashib ketyapti, bor-u, tosh-tosh ko'taraylik. Mayli, siz preski ishling. Sizlar ikkalovinglar yelkaga. Siz, oy, kim bu? Mayli, keling, siz bilan alohida ishlaymiz. Nima? Bola, alohida ishlamoqchi-ku. Bitta ko'rdi, sevib qoldi. Opada didam bor ekanda. Ko'zam ko'r ekanda. Lekin to'g'ri, qovunni shirlini ham it yeydi-ku. Sohibjon bolam maxluqni yaxshi ko'rgan, to'g'ri lekin. Yaxshilab e'tibor ber, maxluqqa o'xshamaydi-ku. Sizlar ishlab turinglar. Asanchi, oshiq oldim. Bir go'zal sahar chog'iga zaga. Nima qilyapsiz? Zarina xon, oyoqqa ishlaymi yo qo'lgami? Farosatga ishlang, 5 ta podxod boring. Xon, siz noto'g'ri bajaryapsiz mashg'ulotni. Keling, sizga to'g'risini ko'rsataman. Xijolat qilmayman, mana shu yerda yaxshi turibman men. Ne xijolat bo'lasiz? Nima, men sizni uchrashuvga taklif qilyapmanmi? Keling, keling, keling. Voy belim. Belingiz og'riyaptimi? Voy belim. Demak, noto'g'ri bajargansiz. Endi belingizga fastum gel surish kerak. Fastum gelni belga surtadimi? Shampun qilib boshga surtiladi. Men ham aytdim, tish yuza g'alati bo'yotdi. Qiziqchimisiz? Ha? Balki anekdotam aytib berarsiz. Bo'pti, eshiting. Bittasi akapta sigara chekaylik-chi, nima chekasan debdi. Tugadi. Bitta chiroyli qiz salonga borib sochimni shokolad rangga bo'yin degan ekan, qoraga bo'yab qo'yib kelgan, rosa to'polon bo'ldi. Tugadi. Bitta bola zalda og'ir tosh ko'tarib uylanolmay yurgan ekan. Tugadi. Qo'rqinchli anekdot aytib berdi. Duxsiz, Mo'min, nechta podxod bo'ldi? Aman tosh ko'tardim hozir. Podxodni endi qilaman, jonidan. A bu podxod emas, atxodku. Bo'lmasam sizga boshqa taklifim bor. Sizga bitta mashina bersam, tilla qo'ng'iz rangli Matiz. Menga tegarmidingiz? Yo'q, nima qilaman? O'zimni mali bo'yim bor. Yo'q, ikki xonali uy olib bersam menga tegarmidingiz? Nima qilaman? O'zimni 5 xonali uyim bor. Oho. Bo'lmasam har hafta shanba yakshanba chorvoqga chiqib dam olib kelsam menga tegarmidingiz?
Ma qilaman o'zim har yili chetelma chetel dam olib kelsam. Oho, akalar nima deysizlar? Tegib olsammikina? O'zing bilasan, singlim. O'zingiz o'rnida nima qilgan bo'larsiz, opa? Bari. Xolajon nima dirding? Va ammang nima deydi? Hey, opa singillar, erkak bo'linglar. Nima demoqchi hozir? Nima demoqchiman? Voy, sen naroq turinglar. Haqiqiy erkak kishi o'zini, oilasini, yurtini himoya qila oladi. Sizni qarang, o'zingizni ham himoya qila olmaysiz. Men nima himoya qilaman? Kimdir kelsin, tap-tap-tap, shipting, tamam. Gapingizga javob berasmi? Konechno, konechno. Lapa kigizini. Lapa mı? Uring. Opa, menimcha adashib yuzim ko'rardi shakli, ha? A, voy, bu yuzingizmidi? Ammo uchinchi lapa deb o'ylama. Bolla o'zi nima kelgan? Sizlar trenirovka qilganmi? O'zi boshida shunga keluvdik, keyin siz keldingiz, keyin nimadir Ha, tushundim. Hammanglar o'zingizlarcha meni uchrashuvga taklif qilmoqchi bo'lgansiz. Shunda. Mayli, bo'lmasam bitta shartim bor. Kimki mana shu 200 kiloli toshni ko'tarsa, o'shan bilan uchrashuvga chiqaman. Oho! Birinchi uchrashuvga chiqib turib, keyin ko'tarsa bo'lmaydimi? Nimaga? Ay endi buni ko'targandan keyin nima foydasi bor uchrashuvga chiqqanini? Yana bitta taklif. Hammamiz ko'tarib, men uchrashuvga chiqsam bo'lmaydimi? Farosat nechta podxod bo'ludi? 5 ta. Borib yana 10 ta qilib keling. Okala, kim nima desa desin, mana shu sevgim uchun mana shu 200 kiloli toshni men ko'taraman. Oo! Ko'tarmoqman. Ko'taraman, aka. Ko'tarmoqman. Ko'tar mo'min. Hop, aka. Ey, ishtoningni ko'tar mo'min. Ko'tar. Nima deb ko'taryo, aka? Yo, zarri deb ko'tar. Ko'tar ukam, narx-navoni ko'targandek ko'tar. 20% endi ko'targandek ko'tar. Yo, zarri. Tasavvur qil. Ikkaling yolg'iz. Uvasan. Tort mo'min. Tort mo'min. E, burningni tort. Oka, aralashmay turing, iltimos. İltimos qildim, men sizlardan mana shu qizni o'rab olay deb bittingiz ham yordam berganlaring yo'q. Umuman, mana shuni ko'tarishga yordam beringlar dedim, ha? Mo'min, uka ko'tarding. Bola, tosh ko'taraman deb kayfiyatimni ko'tarib yubordinglar-ya. O'zingizlar qattansizlar. Endi O'zbekistonning poytaxti Toshkent, dunyoning poytaxti Andijondamiz. Endi Tenza daryosini bilsangiz kerak, Londonga qarab oqadi. O'zbekistonda bitta daryo bor, Toshkentga qarab oqadi, Qashqadaryodan. Endi biz shu desiz. Siz Toshkentdan bo'lsangiz kerak. Voy, qatta bil qotilar, hokimat tushunmayman. Mana yaxshi qiz, atay men ham toza Toshkentlikman. A, eski shahardan bo'lsangiz kerak, ha? Ova. Xorazmdanman, hazillashdim. Bolla, yaxshi-ku, lekin nimagadir hozirgi kunda qizlarimiz chet ellik yigitlarga turmushga chiqib ketishyapti. Bilasizmi, shunaqa deb o'ylab yurgan, shunaqa niyatda yurgan qizlarga bizani gapimiz bor, yaxshilab eshitib olishsin. Chach waramiz, nikoh uzigimizni yech waramiz. Dum dum bang, bang baga bang. Biz kanchoklar shkalatlang. Rada rada hu, baga baga bang. Bitta momin, shom xom rang. Damas'ta kira kılamız, Dizra'dan hoşlu yor olamız.
so'raydi. Kosmos jamoasi va Zarina normalni yurarkan-ku. Yo, men Instagramdagi rasmlarini ko'rib, Zarina hayotda ham naqa yursa kerak deb o'ylardim.